Assalomu alaykum. Hyundai Avante avtomobilimiz 2015-yil 127 ming kilometr yurgan. Yoqilg'i dizel, solarka. Mashinamiz 1.6 motor. Eshik beshkulchoy dastur. Salon holatlari. Ruchnoy sidina. Rullari sidi. Monitori mavjud. Sidinalar isitadi. Mashinamizning Black Box sistemli high testlari yo'q ekan. 50 ming, 100 ming, 150 mingga uni olsa bo'ladi. Arzon joylari bor. O'zimiz olib beraveramiz qo'ldan kelgancha. Orqa salonlari mana pokiza holatda. Kimga Avante kerak bo'lsa, bemalol kelib, test driving qilib, mashinani ko'rib, minishinglar mumkin. Yoqsa olaverasizlar. Narxi 7 million 200 ming won. 5 ming dollar bo'ladi. Balon holatlari ham mana normalniy. Vashi ideal holatda. 9%. Yangi qo'ygan. Kimga kerak bo'lsa Avante edi, udari mana bemalol ko'rishinglar mumkin kelib.